2011-yil to'qqizinchi sinfni bitirganman. Ashbetsin nechi sinfda o'qigansan? Nuli voyda, hali maktabga chiqmadim. 2006-yilman-ku. 2006? Meni mo'ylom chiqqan payt endi seni tiling chiqdimi? Danakchi? Yoshligimizda bitta jilli bitil o'zimiz bo'libdi. Ko'rsatmay qolsak pishanasiga bir ridim kompros bilan parrayt ko'rsatib ketdi. O'shim bilan Ramayanani yotib ko'radik-ki. Bizi ham bolaligimizda dadam eski iPhone 12si bo'lardi. Ashunda Nihonni yig'lab ko'rib o'tirardik. Bolaligimi shu tuzukan? iPhone 12 kecha chiqdi-ku. Chichima. Yo'q, pul 8ta chim tushib qopdi-ku. Qaray-qaray aql chim chiqyapti-ku. Echitdikcha bor narayaqda o'ynadi, ichimni kuydirmay. Chol bilan nevara degan kinesi uchib ketyapti. Bor. Shu darajada qarib qoldim. Yaqi gapda sasirday olaman-ku. Problemalarim ko'payib ketdi. To'yni qarzdan berish kerak, amarat qilish kerak. Zannam bir tilchiga uzatib olishim kerak. Rostdan ham problemalar ko'payib ketdi. Men ham 11 sinf yakuniy imtihonlarini 5 ga topshirib olishim kerak. Problemacha ahvolni qara. Imtihoningdan o'tkir. Bor turji qoldi. Bor hovlilar taptaynata qilib shipirondan ko'ra. Hali ko'mirim olish kerak ekan-ku. Qara, seni jirkisam hamma yozib tashlayapti. Shunday ish qil, senga faqat yaxshi gapiray. Xo'p bo'ladi. Faqat jirikib ketdim. Hozir yashinimni qanday topa olamiz? Bu chichiga qanday qilib uylandim? Uylanayotgan paytim hammang ham, buving ham, katta xolang ham xo'jayin bo'ladi. Uylanaver, shular payti moslashib ketasan. Bunga moslashguncha o'lib ketmasam bo'ldi dedi. Vel, sirqov. Yondi yuragim menim. To'xting, ketmang, ketmay turing. Video tugadi degani, zo'nglab ketaverish degani emas-ku, hay. Qarang, hozir optaka yo'g'lada telefonlarida men mashinangizni ko'rib o'tirgandim. O'zim gapirishga qaror qildim. Optaka yo'llardan foydalanib, hozir qarang nima qilamiz. Bu yangilarga tegishli, eskilarga tegishli emas. Qaranglar, yangilar. Manda podpiska bor, manda like bor. Like tung etib podpiskaga tung etib bosib qo'yasizlar, keyin optakani ko'p podpiskalar, ko'p like'lar bo'ladi-da. Keyin ular xursand bo'lib qoladilar. Kegullarcha ularni xursand qilinglar. Ko'rib, vau, rosa ko'payib ketibdi podpiskalarim. Desinlar, xo'p, shuna qilinglar. Bosib keting. Shuna. Tung, tung, i vso. Hech narsa ketmaydi-ku. Mayli, sog' bo'ling. Like basgan, podpiska basgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Пока-пока.